Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli podpischilarimiz, sog'misizlar, omonmisizlar? Yana bir bor sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan xursandman. Sizlar bilan doimgidek YouTube qurolida Sunnat Bobakov do'stlar. Bugungi videomiz Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida Aerodrom mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi akamizdan bo'ladi. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rasizlar degan umiddamiz. O'z fikrlaringni pastda kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Akamizni bitta dona like bilan qo'llab quvvatlaysizlar. Qani, sizlarni ko'p kuttirmasdan videoga ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Sizga murojaat bilan adolat izlab chiqmoqchiman. Men Suyunov G'ayrat Temirovich, 1985 yil Qashqadaryo viloyatini Dehqonobod tumanini aerodrom mahallasiga tug'ilganman. Murojaatimning maqsadi men konstitutsiyaviy huquqimdan foydalanib aerodrom mahallasiga raislik qilayotgan Bozor Ibragimov 2016 yil mahalla raislik vaqtiga bola puli nafaqa tayinlash jarayoniga poraxo'rlik yo'l qo'yib sudlanib 2 oy pastsudga yotib 3 yil xalq ichiga kesilgan. Unga qaramay 2021 yil sektor rahbarlari bilan kelishib sudlanganimni oldirdim deb nomzodini qayta qo'yib fuqarolarni aldab saylov jarayoniga har xil so'zlar bilan qayta saylandi. Bu faoliyat davomida o'zining poraxo'rligiga moyillanini yaqqol ko'rsatdi. Bunga isbot kotibi Bahodir Hayitov hozirgi paytga pastsudga yotibdi 6 oydan buyon. Bozor Ibragimov ochiqqa yuribdi. Bozor Ibragimov yana nomzodini 2022 yil may oyiga bo'ladigan saylovga nomzodini qo'ydirdi. Buni tekshiradigan yuqori tashkilotlardan meni ishtirokimda tekshirishini, adolat izlab haqiqat qaror topishini sizdan iltimos qilib so'rayman, o'rtoq prezidentimiz. Haqiqiy so'rayman, zero norasida go'daklarni haqini, byudjet mablag'larni raisni kissasiga kirmasligi va joy-joyiga qo'yish kerak. Aerodrom mahallasiga raislik qilayotgan Bozor Ibragimov faoliyatidan bizlar norozimiz. Bu nomzod Bozor Ibragimovni nomzodi kelmasligiga bizlar haqiqat xalqam hamma norozi. Bundan tuman prokuror, tuman hokimi hamma bilishadi. Mana men Qashqadaryo viloyatini Dehqonobod tumani hokimiga mana 3-chi arzamni tashlaganman. Mana blankasi turibdi. Haqiqiy blanka turibdi. Hech kim so'ramayapti. Javob xatam kelmayapti. Mana Qashqadaryo tumani bosh prokuroriga 3 marta ariza bilan murojaat qilganman. Mana murojaat yo'q, mana blanka. Pochta blankasi turibdi. Unga qaramay mana Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanidan reviziya tashlagan holatga mana 86 million chiqib turibdi. Buni hech kim tekshirmayapti. Qashqadaryo viloyati hokimiga milliy xavfsizlikka tashladik. Biron kishi so'ramayapti. Prokuror ham so'ramayapti. Shunga men prezident bo'lsam men sizdan iltimos qilib so'rayman. Shu adolatni bir haqiqatni bir qaror topishingizni sizdan iltimos qilib so'rayman.